O'rtoqlar saqlanganlardan ko'ramiz. Mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan, yili yangi ekan, Nexia ko'ramiz. 2008-yilda qiziqadigan do'stlarimiz bo'lsa, buni narxiga qiziqmang. O'rtoqlar berilmadi naqdga. Qancha bo'lsa berib yuboriladi. 3400 ga chiqadimi? Naqdga. Sal qo'shsa chiqadi. O'rtoqlar davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 qatoridan, mana Nexia 2 qatoridan 2009-yilda ishlab chiqarilgan Samarqand mashina bozoridan. Mana Nexia 2. O'rtoqlar, mana Samarqand mashina bozoridan Nexia 1larda davom etamiz o'rtoqlar. Mana o'rtoqlar, metallik rangdagi Samarqand mashina bozoridan 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia'larda davom etamiz. Nexia 2 narxlari bo'lyapti o'rtoqlar. Turgan mashina. Mana 62 ming yurdi o'rtoqlar. 62 ming yurdi. Salonni ko'rsa 5.5 qildi, bermadiz. Qo'shsa berib yuboriladi. Mana tozalardan o'rtoqlar mana ishlaringiz mumkin. Qarshida nisbatan qimmatroq. Bermaydi bu pulingizga. Bunaqa mashinada, Sostyanadagi mashinani bermaydi. Motorlari yo'qmaydi. Yo'q, hamma narsasi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana Samarqand mashina bozoridan qo'llangungacha video qilyapmiz do'stlar. Kanalda qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. O'rtoqlar, Nexia 1, Nexia 2 narxlari bo'ladi. Mana surishni video qilib chiqaryapman o'rtoqlar, yo'lda video qilyapmiz o'rtoqlar. Mana montajini qilib, hozir sizlarga taqdim etyapman o'rtoqlar. Qo'llab-quvvatlashingizga umiddaman. Mana 19 dekabr sanasi bilan Samarqand mashina bozori o'rtoqlar, kanaldan uzoqlashmang. 87% sonda obuna bo'lmasdan tomosha qilyapti. Bittadan obuna bo'lib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi o'rtoqlar. Demak, ko'p o'tirmayman, videomizni boshlaymiz o'rtoqlar. Video boshlanib, bittadan like bosamiz. Demak, ketdik. Ekraningizda o'ng tarafdagi notifikatsiya tugmasini bittadan bosib qo'yamiz. Bosmaganlar bo'lsa. O'rtoqlar, saqlanganlardan ko'ramiz. Mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan, yili yangi ekan, Nexia ko'ramiz. 2008-yilda qiziqadigan do'stlarimiz bo'lsa, buni narxiga qiziqmaydi. Juda ko'p do'stlarimiz olaveradi. Juda ham yaxshi mashina, chunki deganda haqiqiy o'zbek mashinasi o'rtoqlar. Donus 1.5 motorda. Xo'p, propanda yuradi. Akkumulyatorimiz yangi turibdi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mashina propanda. 2008-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Faralarimiz ham juda ham chiroyli turibdi. Tumanka bor. Balon holatlari mana bars 13lik razmerda. Kalpaklar chiroyli qilib to'qib qo'yilgan. Chirgan joylari yo'q. Turgan mashina. Mana 62 ming yurdi o'rtoqlar. 62 ming yurdi. Salonni ko'rsangiz bo'lar, ko'rsangiz mumkin. Hidi bilan turibdi. Rezina tashab qo'yilgan, polik qilinmagan mashina. Aka toza turibdi kraska. Muammo bo'lishi mumkin emas, toza turibdi. Karcher turibdi ekan mana, karcher, mana shu karcher juda ham yaxshi karcher. Kebish. Taglari hech qanaqangi muammo yo'q. Propan 65 talik. Aka narx qancha aytilyapti? 6000. 6000 aytilyapti, ha? 6000 aytilyapti. Bozor qancha qildi aka naqdga? Bozor 5.5 qildi, qo'shsa agar beraman. 5.5 qildi, bermadiz. Bermadi. Qo'shsa berib yuboriladi. Mana. Tozalardan o'rtoqlar mana ishlaringiz mumkin. Qarshida nisbatan qimmatroq. Bermaydi bu pulingizga. Bunaqa mashinada, Sostyanadagi mashinani bermaydi. Motorlari yo'qmaydi. Yo'q, hamma narsasi. Hamma narsasiga javob beriladi o'rtoqlar. Mana telefon nomeringizni aytib olasiz. 94lik. 94lik 183 4843 4843. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishingiz mumkin. Toza Nexia 1, shahar mashinasi, Samarqand shahar mashinasi. Kanaldan uzoqlashmayapsiz o'rtoqlar. Mana shunaqa mashinalar juda ham ko'p chiqib boradi. Obuna bo'lmaganlar bo'lib qo'yamiz. O'rtoqlar, mana 96-yillarga Nexia'larda davom etamiz Samarqand mashina bozoridan. 96-yilda ishlab chiqarilgan mashina ekan. Qani baga kapotni ochsinchi ko'ramiz hozir. Qanaqa motor? Xo'p, sonistiram bilar motor. 3-chi pokoleniya metan bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, akkumulyatorimiz yangi turibdi, salfalari mana gidrolika bor. Mashinamiz. Bu mashina o'rtoqlar. Faralarimiz yaxshi turibdi, tumanka bor. Balon holatiga keladigan bo'lsa, ishonchli balon o'rtoqlar. 14lik balon. Kalpaklar taqib qo'yilgan, chiroyli qilib. Xo'p, bagaj ko'raylikchi. Chirgan joylari yo'q. Yiliga nisbatan ancha yaxshi turibdi mashina. Mana ancha yaxshi turibdi yiliga nisbatan. Mana 100 talik metan. Orqadan ko'rinishi o'rtoqlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin.
Mana shu mashina hozir ruxsat bersa o'rtoqlar ko'rsataman qo'ldan kelgancha. Aka, probeg necha bo'ldi? 681 ming bo'ldi. Torpedo zashinglarimiz hammasi bor, joyida turibdi. Polik rezina qilingan. Aka, qancha aytilyapti narx? 3600 savdosi bor. Bermagan narxingiz qancha bo'ldi? 3300 ga naqdga bermadingiz. 3300 ga o'rtoqlar berilmadi naqdga. Qancha bo'lsa berib yuboriladi. 3400 ga chiqadimi? Naqdga. Sal qo'shsa chiqadi. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 90lik 276 0016. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishingiz mumkin. Kraskacha aka. Chaqa chuqa petno bo'lgan, ha? Chaqa chuqa petnosi bor. Mana kanaldan uzoqlashmaymiz. 3200 ga ham kelishib qoladi o'rtoqlar. Olaverasizlar bemalol. O'rtoqlar, davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan X2 qatoridan. Mana X2 qatoridan 2009-yilda ishlab chiqarilgan Samarqand mashina bozoridan. Mana X2. Mana ko'raylikchi, gibrid motorda motorimiz. Xo'p, ekomayzer, 3-chi paketli metan, gidrolika bor. Akkumulyatorimiz o'rtacha turibdi, yomon emas. 2009 o'rtoqlar. Farlarimiz yaxshi turibdi. Tumanga bor, balon holati 15 lik Gentradan chiqqan balon. Bo'lmaydi. 14 likmikan? Yo'q. Ha, 14 lik ekan. O'rtoqlar, uzr so'rayman, o'zini radnoy balonda turibdi. Nexia'ning o'zidan chiqqan bu balon. Ochilmadi o'rtoqlar, bagaj ham ochilmadi. Yaxshi turibdi, ish qilib yomon emas. Mana probegni ko'raylikchi. Kalitam yo'q ekan. 180 ta yurgan, ha? 180 ta yurgan o'rtoqlar, 180 ming probeg bo'ldi. Mana shunda petno bor, ha? Bu almashgan. Krilo almashgan, kapot uchiga petnosi bor. Qancha aytilyapti ekan narx? 4900 kam. 4900 kami bor. Mana bagaj ham ochilibdi ekan. 4900 kami bor. Taglari yaxshi turibdi deyilga nisbatan. Zapaska balon bor. Kulch bor ekan, damkrat qilib olasiz. O'zi hech qancha pul turmaydi. Mana 100 talik metan bor. Aka, qancha bo'lsa berib yuboriladi? 4900 aytayotgan ekansiz. Oxiri 4,5 bo'lsa naqdga olib ketaversin, ha? Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 90lik 251 3472. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishingiz mumkin. Manzil qayerda ekan? Manzil aka, bizardiki Pavorot tomon. Pavorot tomon. Hazora Danlagi. Hazoraniki. Hazora rayoni mashinasi. Mana olishingiz mumkin. Aloqaga chiqib bemalol Samarqand mashina bozoridan o'rtoqlar. Kanaldan uzoqlashmaymiz. Bittadan like bosib qo'yib, kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishlar so'rayman. 87% inson bizni obuna bo'lmasdan tomosha qilyapti. Obuna bo'lib qo'yishlar so'rayman. Mana X2. Demak, keyingi mashinaga o'tamiz. O'rtoqlar, mana Samarqand mashina bozoridan Nexia 1-larda davom etamiz o'rtoqlar. Xo'p, 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Xo'p. 1.5 donus motorda 3-chi paketli metan bor, gidrolika. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Belkor akkumulyator yangi turibdi, yashilchasi yonib turibdi, chunki paralarimiz yaxshi turibdi, tumanka bor. 8 mayro. Balon holatda keladigan bo'lsak, 15 lik balon qilingan, juda ham jostki balon bo'lmaydi. Kalpaklarni chiroyli qilib taqib qo'yilgan. Mana probegni ko'raylikchi, necha yurdi? 248 ming yurdi. Torpedalari yaxshi turibdi. Xullas, saqlangan mashinaga o'xshaydi. Qarab minilgan mashinaga o'xshaydi. Probeg ancha yurilgan, saqlangan desak. Adashamiz, Pioner, magnitofonlar chiroyli qilib mana chiqollar qilib qo'yilgan rullarga tikib. Mana rezina tashlab qo'yilgan. Polik qilinmagan. Bagajı ochilmadi, mayli. Chirgan joylari yo'q. Ko'rinmayapti o'rtoqlar. Sal orqani ko'tarish kerakmi deyman, cho'kib turibdi. Aka, bu qancha narx aytilyapti Nexia 1? Nexia 1 mi? Ha. 5,5. 5,5 aytilyapti, ha? Bozor qancha qildi? Bilmi? Ha. 4800. 4800 qildi. 4800 tepasida ketadi. Qo'shsa 4800 ga qo'shsa chiqadi. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. Sen kino aktyorman, senden nimani? Telefon nomeringizni. 91lik 533 5103. Mana shu nomerlarga bog'lanib o'rtoqlar olishlaringiz mumkin. Samarqand mashina bozoridan mana Nexia 1 tozalardan. Krilosda petno bor, ha? Tamom, toza. Toza turibdi, krilosda petno bor.
Mana o'rtoqlar, metallik rangdagi Samarqand mashina bozoridan 2016-yilda ishlab chiqarilgan Nexia'larda davom etamiz. Nexia 2 narxlari bo'lyapti o'rtoqlar. Xo'p, qani ko'raylikchi. 1.6 dona motorda ko'rishlaringiz mumkin, Delco akkumulyator. Mana 3-3 paklini metan ustunovka qilingan, metan bor. Ecomizer mana. Prostoy variantda, gidrolika yo'q o'rtoqlar. 2016 mana. Ko'rishlaringiz mumkin, 2016. Xo'p, farlarimiz yaxshi turibdi, sarg'aygan joylari yo'q, qirilgan, singan joylari yo'q. Tumanka bor, balon holati, mayxki balon qilingan, 185x70, 14lik razmer. Kalpaklar chiroyli qilib taqib qo'yilgan. Aka, ochib yuboringda. Ochilmayapti degani. Bitta mana shu Nexia har doimgi qilig'i. Mana shuni o'yini bor. Xo'p, metan bor, 80 talik stanovka qilingan. Qani u balon qaraydirgich, mana shu bo'ladi. Damkrat kuluch hammasi bor, zapaska balon bor, taglarini ko'rishlaringiz mumkin, gap bo'lishi mumkin emas, yilga nisbatan yaxshi turibdi mana. Hozir o'zanglabdi ekan. Boshqalarda zanglagan joylari ham yo'q. O'rtoqlar, mana shu metan balonni rezinini ehtiyot bo'lish kerak. Rezin chiqib ketsa, metanni yemirib boshlaydi. Mana shundan ehtiyot bo'lish kerak. Portlash sababi ham shundan kelib chiqadi katta ehtimol bilan. Mana salon. Shunga yo'q. Bir kurik bo'lyapti ekan. Bir kurik bo'lyapti o'rtoqlar. Tarfida zashinlar ko'rsangiz mumkin. Chiroyli qilib chiqolib taqib qo'yilgan. Audio sistemalarimiz AUX-lik. Yana rezina tashlab qo'yilgan, polik qilinmagan, prostoy variant. Prostoy variant ekspertdan qaytgan mashina o'rtoqlar. 51-03. 51-03. 3 nomerga buni Aka toza turibdi. Toza turibdi mashina. Toza bor. Toza turibdi. Qancha aytilyapti narx? 7100. 7100 savdosi bor, kami bor. Bermagan narxingiz qancha bo'ldi? Belgi, nima chiqaylik YouTube'da? Mana, mana bemalol. Aka, ha, qancha bo'lsa berib olinglar. Musofirda endi ishlab yurgan do'stlarimiz bor. 18 million qildi, ha? Yo'q, dollarga ham 6800 dollarga berilmadi, ha? Metani 6800 ga qo'ssa chiqadi, ha? 3-chi paklini metan bor ko'rdik, aka. 6800 tepasida ketadi mashina. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 91lik 534 5103. Mana shu nomerga bog'lanishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Nexia 1 davom etamiz. Nexia 1 da o'rtoqlar.